Kobaltimiz mana aka ukalar, Moskvaga qarab yo'nalish qilgan mashinamiz. Давай aka. Yetib olaman. Chiqilaveradi aloqaga mana. Kobaltimiz Moskvaga qarab yo'nalish qildi aka ukalar. Чёткий, идеальный состояние Kobaltimiz mana aka ukalar. Ketdi mana Moskvaga. Moskvadan qaytmoqchi bo'lgan aka ukalar aloqaga chiqaverasizlar. Moskvadan Naval mashinalarimiz. Ishonchli nomerlar ekranda bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Moskvadan O'zbekistonga yo'lga chiqdik. 3 mashin. Prado, bitta Cobalt, bizada o'zimizda Captiva aka ukalar. Qozog'iston Qizilo'rdada ketyapmiz. Ketmoqchi, kelmoqchi aka ukalar aloqaga chiqaverasizlar mana. Mana bu yoqda Cobaltimiz kelyapti. Chiqaverasizlar aloqaga mana. Cobalt ham чётко ketilyapti. Laykni, podpiskani bosishni unutmanglar aziz vatandoshlar. Jo'nab ketayotgan jarayonlar mana. Chiqilyapti Afg'onga.